Assalomu alaykum, o'rtoqlar. Jinnilikni cho'qqisini ko'rsataman hozir sizlarga. Yo'l transport hodisasi oqibatida yuk mashinasi ichida bo'lgan xavfli maymunlar qochib ketdi. Yangi Orleandagi universitetga qarashli bo'lgan maymunlardan laboratoriya ishlarida foydalanib kelingan va ular odamlarga nisbatan tajovuzkor. Oh millat, aha. Oh. Qalqonimiz qasqi kim? Да, aya, yana. Ketdi. Joningga alpomishlar. O, ana. Millat. Ruhiy yorqar. Ayoqqa kiramiz, ayoqqa. O'g'loningga gulday o'pib asragaymiz. Ehtiyot bo'l. Ay, billah. Boyka! Boyka! Boyka, boyka, Boyka! boyka, Boyka! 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 Va! Instagramga kimni shoxi bor? Instagramga kimni shoxi bor? Shoxini qayiraman. Ah! Ah! Men ham epliman. Hali hammaga ko'rsatib qo'yaman. Ha, meni hamma taniydigan bo'ladi. Do'rig'im butun olamga taraladi. Kecha o'zini kimligini bilmaganlar bugun mani tanib qopti. Kecha qadrim yetmaganlar bugun hasad qotdi. Kimdir sinishimni xohlayapti, kimdir shunga harakat qilyapti. Manga kim kimlik emas, xos kim qanaqalik qizyapti. Alloh umri Xotinim ketib qoldi, motivatsiya bering. Xotiningiz ketib qolgan bo'lsa, yana bitta o'rniga bitta xotin olib bering, o'shanda qaytib keladi. Erka bilan doktor, xohlasang vizit qabul qil, bo'lmasa video qilganda aqlim yetmaydi, дух im yetmaydi deb turib video chiqar. Seni bu Oktagon ligadagi eng проблемный, eng страшный соперник i men bo'laman. Bobur Abdulazizov urushaman deyapti, qochib yuribsan. Agar undan qo'rqib qochib yuradigan bo'lsang, mana meni вызов imni qabul qil, Oktagon ligada bir ko'raylik. 19 dekabr, Humo Arena, Toshkent. Samandar Tank соперник iga отказ qilsa, Samandar Tank bilan chiqib, Jean-Claude Van Dammski бой larni ko'rsatishga man tayyor. Отмечайте с уважением Октагон Лигу. Xudoga qanchalik ishonasiz? 100dan 1000% ishonaman. Yurishim Xudoga qanchalik ishonasiz? 100dan 1000% ishonaman. Yurishimda Alloh, turishimda Alloh, nafas olishimda Alloh, hammasi Alloh. Biz ham musulmonmiz, alhamdulillah. Nima uchun bo'lsa qimorlarda reklama qilasiz? Man hech kimni qo'lidan ishlab qimorxonaga yoki olib borib tiqayotganim yo'q. No, sababchi bo'lyapsiz? Yo'q, sababchi bo'ladimi, bo'lmaydimi, man tiqayotganim yo'q. Man qimorni pulini polni ishlatadi o'ylasin o'ziga, yo'q. 33% yaxshilikka ketadi. Misol, sizni bo'yningizni tepasida bosh bor. O'zingiz nima qilishingiz, o'zingiz регулировка qilasiz, hamma fikr bor. O'zini o'zi oqlash emasmi bu? Balkim oqlash. Nima deyay, onajon, taqdirimiz g'am ekan. Jakoy janoblari, iltimos, bas qiling. Hammaning asabiga tegyapsiz. Nima uchun oshnangiz biz bilan o'tirmayapti? U aslzodalar avlodidan emas, odamga o'xshab ovqat yeyolmaydi. Bizdan qolgan sarqitlarni yeyish uning uchun baxt va sharaf. Shular. Kechiring, jononajon, o'zim ham qoldim hayron. Biz uning boshiga Bayaju limuzinning kunini solamiz. Uni burdalab, qassob changagiga osib qo'yamiz. Avec ce type.